Assalomu alaykum fizika ishqibozlari. Demak, keyingi modulimizni ham boshlaymiz. Birinchi savolida nima deyapti? Suvga nisbatan tezligi v ga teng bo'lgan suzuvchi rasmda ko'rsatilgandek oqim tezligi va bo'lgan daryoda suzishni boshladi. Shunga ko'ra, suzuvchi qarama-qarshi qirg'oqning qaysi nuqtasidan chiqadi degan savol beribdi. Endi nima qilamiz? Biz bu yerda birinchi qiladigan ishimiz mana buni har birini orasini bir birlik deymiz. Bir birlik bo'lsa, jami 4 birlik bo'ladi. Ya'ni mana shu joy jami uzunligi 4 birlikka teng. 4 birlikka teng. Endi VA ning moduli, son qiymati nimaga teng? Bu 2 birlikka teng. VA ning qiymati. V ning qiymati x o'qi bo'yicha. Mana shuni bilib ketishimiz kerak. X o'qi bo'yicha 1 birlik, y o'qi bo'yicha v ning qiymati 2 birlik. 2 birlik. X o'qi bo'yicha tashkil etuvchisi v ning 2 birlikka teng. Endi u gorizontal natijaviy qanaqa tezlik bilan harakatlanadi desak, ya'ni v natijaviy gorizontal harakatlanadi. 2 birlikdan ayirib tashlayman 1 birlikni. Shunda 1 birlik, ya'ni 1 birlik tezlik bilan harakatlanib qoladi. Shuni mana shunday qilsak ham bo'ladi, ustozlar. Demak, mana shunda buning tezligini ikkita katak egallaganligi uchun 2 metr taqsim sekund deyin. 2 metr taqsim sekund deyin. Mana buning, ya'ni suzuvchining tezligini x o'qi bo'yicha va x o'qi bo'yicha tezligi 2 metr taqsim sekund deyman. Y o'qi bo'yicha 1 metr taqsim sekund deyman men. Mana shunaqa deb oldim. Endi suzuvchi oqim bu yoqqa bunday suzaman deyapti. Mana oqim mana bu tarafga suzaman deydi. Oqim bu tarafga suzaman deydi suzuvchi. Oqim buni bu yoqqa surib ketaveradi. Suzuvchining yo'nalishi tomonga. Endi suzuvchining x o'qi bo'yicha tezligi 1, lekin oqim tezligi 2 bo'lganligi uchun uni bu tomonga 1 metr taqsim sekund tezlik bilan, ya'ni natijaviy tezlik bilan harakatlantirib ketadi. Shunda v natijaviy tezligi 2 minus 1, ya'ni 1 metr taqsim sekund bo'ladi. 1 metr taqsim sekund bo'ladi. Endi suzuvchi har sekundda 1 metr bu yoqqa qarab, ya'ni bir katak bu yoqqa qarab suzib ketaveradi. Bir katak. Endi bizga aytayapti, suzuvchi qancha vaqtda narigi qirg'oqqa boradi? Uni topishim uchun 4 birlikni, 4 metrni bo'laman biz nechaga? 2 metr taqsim sekundga. Bunday olganda uning qiymati 2 sekundda narigi qirg'oqqa o'tar ekan. Suzuvchi mana shunday borib, narigi qirg'oqqa o'tar ekan, narigi qirg'oqqa. Endi qaysi yo'nalishdan chiqadi degan savol. Suzuvchi har sekundda bizga 1 birlik 1 metr o'ngga surilyaptimi? Demak, u mana shu nuqtadan chiqadi. Suzuvchi n nuqtaga boradi. Demak, suzuvchini uni topishimiz uchun, s masofasini topishimiz uchun suzuvchining gorizontal natijaviy 1 metr taqsim sekundni x sekundga ko'paytsak 2 metr nariga surar ekan. Avvalgi nuqtasidan mana bu 1 metr bo'lsa, bu ham 1 metr. Demak, n nuqtadan chiqar ekan. N nuqta javobimiz D bo'lib qoladi. Endi suzuvchining bizga aytayapti, suvga nisbatan tezligi vx, vy tezlikka ega bo'lgan suzuvchilar daryoni kesib o'tmoqda. X suzuvchi qarama-qarshi tomonga M nuqtasidan chiqdi. X suzuvchi M nuqtadan chiqdi. Shunga ko'ra, Y suzuvchi narigi qirg'oqqa qaysi nuqtadan chiqadi debdi. Endi suzuvchi birinchi X suzuvchi M nuqtadan chiqibdi. Ya'ni uning Vx ning
Vx ning qiymati 2 metr taqsim sekund edi. Lekin bu tomonga oqim tezligi bor bo'lganligi uchun va oqim tezligi bor bo'lganligi uchun oqim buni bu tarafga surib ketgan. Ya'ni mana shu yo'nalishda harakatlanib ketgan u. Mana shu yo'nalishda harakatlanib ketgan. Endi men V oqimni topib olishim uchun nima qilaman? U 2 metr bu tomonga surib ketgan, o'zi daryoning kengligi 4 metr. Endi daryoning kengligini qancha vaqtda bosib o'tgan, ya'ni qancha vaqtda suzib o'tgan. Shuni bo'lib olaman. 4 metrni bo'laman 2 metr taqsim sekundga. Shunda x sekundda bu qirg'oqdan narigi qirg'oqqa borar ekan. Chunki x tezlikning ya'ni perpendikulyar, daryoga perpendikulyar yo'nalgan qiymati 2 metr taqsim sekund edi. Endi V oqimning tezligini topmoqchi bo'lsam, u suzib ketdi L masofaga. Ya'ni 2 metrni bo'laman necha sekundga? 2 sekundga. Shundan chiqadiki 1 metr taqsim sekund. V oqimning tezligi 1 metr taqsim sekund bo'ldi. V oqimning tezligi 1 metr taqsim sekund bo'ldi. Mana chiqdi. Endi Y jismga qarayman. Bizga aytyapti Y qaysi nuqtaga boradi deyapti. Mana shu Y jismning gorizontal proyeksiyasi nechaga teng? 2 metr taqsim sekundga teng. Vertikalni proyeksiyasi u ham 2 metr taqsim sekundga teng. Endi mana shuni nima qilaman? Endi buning gorizontal proyeksiyasi 2, lekin oqim 1. U natijaviy gorizontal x o'qi bo'yicha qanday tezlikda harakatlanadi desak, v ning x ni tashkil etuvchisi shunda 2 minus 1. Chunki oqim qarama-qarshi bo'lganligi uchun ayiradi. Shunda 1 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanadi. O'zi 2 tezlik bilan, mana bu ham natijavisi 2 edi. Buning y tashkil etuvchisi ham 2. Buning x tashkil etuvchisi 1 bo'lib qoldi. Qancha sekundda narigi tomonga boradi? Tx topib olaman. Ya'ni 4 metrni bo'laman 2 ga. Demak, 2 sekundda narigi qirg'oqqa o'tar ekan. Mana bu Y jismimiz. Y jismi ham 2 sekundda narigi qirg'oqqa o'tar ekan. Endi x sekundda u x o'qi bo'yicha qancha masofaga siljiydi degan savol. Ikkoyim bir xil, t'lar bir xil. Shunda s masofani topadigan bo'lsam, 1 bilan 2 sekundda, ya'ni 2 metrga siljir ekan. Bu ham M nuqtaga borib qolar ekan. Mana shunday borib qolar ekan. 2 metrga siljir ekanda, u ham M nuqtaga borib qolar ekan. C javob bo'lib qolar ekan bu ham. Endi uchinchisi, qirg'oqqa nisbatan tezligi Vx, Vy, Vz, Vp bo'lgan suvlar suzuvchilar oqim tezligiga Va bo'lgan daryoni suzib o'tmoqda. Rasmda berilgan ma'lumotlardan foydalanib, qaysi suzuvchi qarama-qarshi qirg'oqni bir nuqtasidan chiqishini aniqlang debdi. Qaysi suzuvchilar bir nuqtasidan chiqishini aniqlang debdi. Endi e'tibor beramiz. Birinchisi, bir nuqtasidan chiqishini e'tibor beramiz. Ya'ni qaysi nuqtasida? Mana birinchisini Vx ning vertikalni tashkil etuvchisi nimaga teng? Yozib ketaman. Vx ning vertikalni tashkil etuvchisi 3 metr taqsim sekundga teng. Vertikalni. Endi Vy ning ikkita katak bo'lganligi uchun buniki 3 ga teng, buniki 2 ga teng. Endi mana buning vertikalni tashkil etuvchisini topib olaman. Vertikalni tashkil etuvchisi 3 ga teng, gorizontalni tashkil etuvchisi 1 ga teng. Endi buning vertikalni tashkil etuvchisini topib olaman. Buni vertikalni tashkil etuvchisi ham 3 ga teng, gorizontalni tashkil etuvchisi 2 ga teng. Va ning tezligi 1. Va ning, ya'ni suvning oqim tezligi 1. Endi birinchisini e'tibor beramiz. Demak, daryoning kengligi 6 metr. Birinchi x jismimiz Tx qancha vaqtda daryoni kesib o'tadi? 6 ni bo'laman 3 ga. X sekundda kesib o'tadi. X sekundda kesib o'tadi. Endi x sekundda kesib o'tsa, demak, u x sekundda qaysi nuqtaga boradi? Mana shu x jism bordi mana shu nuqtaga. Mana shu nuqtaga boradi mana.
X jismimiz, mana shu X jismimiz mana shu nuqtaga boradi. X jismimiz mana shu nuqtaga boradi. Mana shu nuqtaga boradi. Endi Y ni ko'ramiz. Y qancha vaqtda bosib o'tadi? 6 metrni uning garchi 2 bo'ladi, tezligi 2 edi. 3 sekundda bosib o'tar ekan. Endi 3 sekundda u qaysi nuqtaga boradi? O'zi mana shu joyda edi. O'zi mana shu joyda edi. U 3 metr nariga surilib ketadi. Mana bu joyga boradi Y. Ya'ni mana shu nuqtaga boradi. Mana shu nuqtaga narigi tomonga ketib qoladi. Mana Y bu. Y borgan nuqta. Endi Z ni ko'ramiz. Z bizga uning Z ning X o'qi bo'yicha tashkil etuvchisi 1, o'zi oqim tezligi 1, ikkovi bir-birining kompensatsiyalab o'to'g'riga boradi. Mana shu joyga boradi bu. Z, mana bu Z ning borgan nuqtasi. Endi P ni qaraymiz. P ning tashkil etuvchisi 3. Demak, P ham x sekundda boradi nar tomonga. Lekin qaysi nuqtaga boradi u? U gorizontal 1 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanadi. Chunki suvniki 1, o'ziniki 2 gorizontal tashkil etuvchi. Bu tomonga 1 tezlik bilan harakatlanadi. Chap tarafga. U demak x sekundda borsa mana shu nuqtaga borar ekan. X sekundda mana shu nuqtaga borar ekan. Demak bizga P bilan Y bo'lib qolar ekan. P bilan Y bo'lib qolar ekan. Y va P ijob bo'lib qolar ekan. Y va P bitta nuqtaga borib qolar ekan. Mana shu P ham shu nuqtaga boradi, Y ham shu nuqtaga boradi. Mana shu joy bo'lib qolar ekan bizga. Xo'p, 4-savolimda. Suvga nisbatan tezligi 6 metr taqsim sekund bo'lgan suzuvchi oqim tezligi 2 bo'lgan daryoda rasmda ko'rsatilgandek harakat qilmoqda. Agar suzuvchi K dan L nuqtagacha 50 sekundda yetib borsa, KL ning uzunligini toping debdi. K dan L gacha uzunligini so'rabdi bizga. Uzunligini 2 sekundda yetib borar ekan. Bu degani V natijaviy tezlik bilan T vaqtida. Juda oson bu savolimiz. Ya'ni ikki suv ham bu tomonga oqyapti, harakatdan bu tomonga. Natijaviy tezligimiz nima bo'ladi? V natijaviy. Shunga 6 plus 2 bo'ladi-da, 8 metr taqsim sekund bilan harakatlanadi. Shunda 50 sekundda 8 ko'paytiruv 50. 400 metr hisoblanar ekan mana. B javob bo'lib qolar ekan. Endi 5-savolimizda. Agar rasmda ko'rsatilgandek K va L nuqtalar orasidagi masofa, ya'ni 280 metr bo'lsa, suzuvchi shu masofalarni necha sekundda bosib o'tadi? Oqim bu yoqqa, suzuvchi bu yoqqa. Ya'ni V natijaviy tezlik bu yerda V dan ayriladi VA ni. Ya'ni 10 minus 3 7 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanadi. Endi 7 metr taqsim sekund bilan harakatlansa, qancha vaqtda bosib o'tadi desak, 280 ni bo'laman men 7 ga. Demak, bu 40 sekundda bosib o'tar ekan. Demak, javobimiz A javob bo'lib qoladi. 40 sekundda bosib o'tar ekan. Oqim tezligi, keyingi misolimiz, 6-misol. Oqim tezligi 2 metr taqsim sekund bo'lgan daryoda rasmda ko'rsatilgandek suvga nisbatan tezligi 8 bo'lgan suzuvchi suzmoqda. Suzuvchi daryoni necha soniyada kesib o'tadi debdi. Demak, buni keyingida ko'ramiz. Daryon, demak 160 metr. Endi bizga bizga oqim tezligi qiziq emas. Bizga oqim tezligi vashi qiziq bo'lmaydi bu yerda. Necha soniyada kesib o'tadi desak, suzuvchining perpendikulyar tashkil etuvchisi 8. Bizga mana shu muhim. Ya'ni 160 ni bo'laman 8 ga 20 sekundda kesib o'tadi. Bo'ldi, mana shu javob bo'lib qoladi bizga. Ikkinchisi. Oqim 3 bo'lgan daryoda suvga nisbatan tezligi 5 bo'lgan suzuvchi B dan necha metr masofaga qarama-qarshi qirg'oqqa yetib boradi deyapti. Demak, oqim tezligi bu tomonga 3 ekan, perpendikulyar 5 ekan. Shunda o'zi necha sekundda
kesib o'tishini topib olsak, biz nima qilamiz? Necha sekundda kesib o'tishini topsam, daryoni kengligini suzuvchining perpendikulyar tashkil etuvchisiga bo'laman. Bu bizga perpendikulyar tashkil etib turibdi. Ya'ni mana o'zi strelka bilan ko'rsatib qo'yibdi 5. 5 ga bo'lsam necha sekundda? 16 sekundda borar ekan nari tarafga. Endi u daryo 16 sekundda buni qancha masofaga uchirib ketadi desak, mana bu joyga keladi u. Shunda L ni topadigan bo'lsam men qancha masofaga surib ketishini, oqim tezligi 3 ni ko'paytiraman 16 ga. Demak, bu 48 metr masofaga uchirib ketar ekan. Javobimiz D bo'lib qoladi bizga. Endi keyingi 8-masalamizda oqim 5 metr taqsim sekund bo'lgan daryoda suvga nisbatan tezligi 10 bo'lgan suzuvchi B dan necha metr masofada qarama-qarshi qirg'oqqa yetib boradi debdi. Endi mana shuni sal fikrlaymiz. Endi fikrlashimiz mana shundan ikkita proyeksiya ajraladi. Mana bu tezligimiz ikkita tashkil etuvchiga ajraladi. Tepadagidek bo'lmaydi bu endi. Ikkita tashkil etuvchiga ajraladi. Tashkil etuvchilari kosinus 37 dan 0,6, ya'ni 6 gorizontal tashkil etuvchisi 6, vertikal tashkil etuvchisi 8 bo'lgan ikkita tashkil etuvchiga ajraladi endi. Endi men nima qilaman? Qancha vaqtda kesib o'tadi desam, daryoni 120 metrlik daryoni nechiga bo'laman? Mana shu suzuvchining perpendikulyar tashkil etuvchisiga bo'laman, ya'ni 8 ga bo'laman. Shunda bizga 4 ga bo'laveradigan bo'lsak, 15 chiqar ekan bizga. 15 sekundda kesib o'tar ekan. 15 sekundda kesib o'tsa, endi u 15 sekundda ya'ni x o'qi bo'yicha natijaviy tezlik bu yerda nima bo'lib qoladi? X o'qi bo'yicha natijaviy tezlik oqim tezligi VA plus Vx ni qo'shib olaman. Chunki mana buning Vx tashkil etuvchisi, mana bu Vx tashkil etuvchisi 6. Shuni qo'shib olaman. Ya'ni 6 ga qo'shib olaman nechini? 5 ni. 11 metr taqsim sekund bilan harakatlangan narigi tarafga. Gorizontal. 11 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlangan. Endi men shu qancha masofaga surib ketishini topsam men 11 ni ko'paytiraman 15 ga. Demak 15 11 15 15 165 metrga. Uni ko'p yo'qmi? Nimaga? Uzr, mana bu 8 bo'lar ekan-ku. Mana shuni bitta qaytaraylik. Orqaga mana shuni xato ishlab ketdimiz. Mana bu 8 bo'lar ekan. Vx 10 kosinus 37 dan 0,8 ga teng-ku. 8 bo'lar ekan. Mana shuni o'chirib olaylik. Mana bu 8 bo'lar ekan. Mana bu 6 bo'lar ekan. Bu 8 bo'lar ekan. Shunda necha sekund bo'ladi? Mana bu 15 bo'lmas ekan mana. Mana bu 6 bo'lar ekanda. Bu 20 sekundda kesib o'tar ekan. Shunda 8 plus 5 130 ko'p 13 13 ko'paytiruv 20 13 bo'lib qolar ekan. Shunda S masofamiz 13 ko'paytiruv 20 260 metr nariga borib qolar ekan. Javobimiz E javob bo'lib qolar ekan. 260 metr nariga borar ekan. Bizga aytayaptiki, keyingi savolimizda 9 da oqim tezligi VA bo'lgan daryoda suvga nisbatan tezligi Vx, Vy, Vz bo'lgan suzuvchilar rasmda ko'rsatilgandek suzishni boshlaydilar debdi. Xo'p. Shunga ko'ra suzuvchilarning qarama-qarshi qirg'oqqa o'tish vaqtlari o'rtasidagi bog'lanishni toping debdi. Endi ustozlar, bu yerda qanaqa tushunib ketamiz masalan?
Masalani shunaqa tushunamizki, mana bizga narigi qirg'oqqacha bo'lgan masofani 4 metr deyin. 4 metr. 4 katak bo'lgandan keyin 4 metr deyman. Oqim tezligi bu tomonga. Endi menga oqim tezligi umuman qiziq emas. Oqim tezligi umuman qiziq emas. Menga mana shu 3 ta tezlikning x o'qi bo'yicha tashkil etuvchilari qiziq. Mana Vx ning ya'ni vertikal tashkil etuvchisi 3 ga teng, Vy niki 2 ga teng, buniki ham 2 ga teng. Shunda men Tx ni topmoqchi bo'lsam, 4 ni bo'laman 3 ga. Ty ni topmoqchi bo'lsam, 4 ni bo'laman 2 ga. Chunki mana vertikal tashkil etuvchisiga bo'laman-da. Tz ni topmoqchi bo'lsam, uni ham 4 ni bo'laman 2 ga. Shundan keladiki, bizga Ty bilan Tz teng va u katta bo'ladi, kichik bo'ladi. Kichik bo'ladi, demak bu vaqt T1 T2 katta bo'ladi. T bizga x dan. Mana shunaqa shart paydo bo'lib qoladi. Ty Tz teng, Ty Tz teng va u ham katta bizga. Bizga mana bu B javob bo'lib qoladi. Mana shunday. Demak, 10-savolimizga keldik. Daryoning suvga nisbatan tezligi Vy bo'lgan suzuvchi K dan L ga 10 soniyada boradi va bu suvga nisbatan tezligining kattaligini o'zgartirmasdan L dan K gacha 30 sekundda qaytadi. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra suvning tezligini toping debdi. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra suzuvchining tezligini toping debdi. Nima ishlaymiz? Demak, birinchisida 10 soniyada borar ekan. Oqim tezligi 2 plus v suzuvchi, chunki ikkovi ham bir tomonga. Suzuvchi ham va suv ham tezligi bir tomonga bo'lganligi uchun ikkovining natijaviy tezligi qo'shiladi-da. 10 sekundda bordi, 10 ga ko'paytiriladi. Shu ikkalasini orasidagi x masofani beradi. Qaytishda esa v suzuvchi minus 2 tezlik bilan, oqim tezligi 2 ku, shu bilan 30 soniyada qaytibdi. 30 ga ko'paytirsam yana xuddi shu x ni berish kerak. Ikkovini tenglayman. Bundan keladiki, 20 plus 10 v suzuvchi teng 30 v suzuvchi minus 60. Uni bu yoqqa ixchamlashtiradigan bo'lsam, 20 ta v suzuvchi teng bo'lib qolar ekan 80 ga. Shunda v suzuvchining 20 ta ekan. Tezligini topaman desam, 4 metr taqsim sekund bo'lib qolar ekan. Javobimiz A javob. Javobimiz A javob bo'lib qolar ekan. 11-masalada suvga nisbatan tezliklari V1, V2, V3 bo'lgan suzuvchilar oqim tezligi VA bo'lgan daryoni suzib o'ta boshladi. Shunga ko'ra suzuvchilarning qarama-qarshi qirg'oqqa kelish vaqtlari o'rtasida qanday bog'lanish bor debdi. Xo'p, demak, ishlaymiz. Men V1 ning boya ishlagan masalamizga o'xshaydi bu ham. Vertikalni tashkil etuvchisini topaman. Mana V1 Y deyman mana shuni. V1 ning Y-sini topsam men nimaga teng bo'ladi? Qarsida katet, ya'ni 5V sinus 53 bo'lib qoladi. Sinus 53 dan 0.8, demak 4V ga teng bo'lib qoladi. V2 ning Y tashkil etuvchisi o'zi 5V ning o'ziga teng bo'lib turibdi. Chunki Y tashkil etuvchisi o'ziga teng. Va V3 ning Y tashkil etuvchisini qarsida katet sinus bo'lib qoladi. 8V ni sinus 30 gradusga ko'paytiraman. Sinus 30 gradus. Shunda 1/2 bo'lib 4V ga teng bo'lib qoladi. Shunda tezligi kattasining kamroq vaqt sarflaydi-da. Shunda Ty bilan Ty bilan T1 bilan T1 bilan T3 teng bo'ladi. U ham bo'lsa bu katta bo'ladi. Ikkovining qiymati katta bo'ladi.
2dan. Chunki T2 tezligi katta, vaqti kam. Demak, mana shu T1 T2 teng katta bo'ladi. T1 T3 teng katta bo'ladi. Demak, ijob bo'lib qolar ekan mana bu. Keyingi masalamizda suvga nisbatan tezligi v bo'lgan suzuvchi rasmda ko'rsatilgandek oqim tezligi 9 metr taqsim sekund bo'lgan daryoni suzmoqda debdi. Keyin o'tamiz. Agar suzuvchi qarama-qarshi qirg'oqqa L nuqtaga qirg'oq L 20 sekundda yetib borsa, suzuvchining tezligi necha deyapti. Endi 20 sekundda mana shu nuqta perpendikulyar kesib o'tibdi-da. Men shundan bilaman, ustoz, hammamiz qarab olamiz. Mana shu masalani qanday yechaman, qarab turingizlar. Demak, mana shu V ning X tashkil etuvchisi bor, V Y tashkil etuvchisi bor va V X tashkil etuvchisi bor. Men bu V ni topishim uchun men V X ning kvadrati V Y ning kvadrati Pifagor orqali topishim kerak. Endi menga V X kerak va V Y kerak. Endi uni qanday topaman? Mana bu suzuvchi perpendikulyar o'tganligi uchun mana bu V ning X tashkil etuvchisi oqim tezligiga teng bo'lib qolsa, ikkovi bir-birini kompensatsiyalab X o'qi bo'yicha hech qayerga qimirlamay to'g'ri nariyoqqa kesib o'tadi. Shundan keladiki, menda V X tashkil etuvchisi 9 metr taqsim sekundligini topib olaman. Endi V Y tashkil etuvchisini qanday topaman desam, V Y tashkil etuvchisi shu yo'nalishda bo'lganligi uchun 240 ni 20 sekundda bosib o'tdi deyapti. 20 ga bo'laman. Demak, uning shu yo'nalishda tashkil etuvchisi demak 12 bo'lib qolar ekan. 12 metr taqsim sekund bo'lib qolar ekan. Shunda V ni topadigan bo'lsam, ildizosti 144 Demak, davom ettiradigan bo'lsak, 144 plus 81 bo'ladi. Bu ildizosti 225 bo'ladi. 15 12 225 bo'ladi. Shundan 15 metr taqsim sekund chiqadi. Javobimiz C javob bo'lib qolar ekan. 13-masalani ko'ramiz. Turg'un suvga nisbatan tezligi V Y ga teng bo'lgan suzuvchi oqim tezligi VA ga teng bo'lgan daryoni K va L ga 2 vaqtda boradi va suvga nisbatan tezligining kattaligini o'zgartirmasdan L dan K ga 5 vaqtda qaytadi debdi. Bunga ko'ra V Y taqsim VA ning nisbati nimaga teng debdi. Ya'ni oqim tezligini daryoning tezligiga nisbatini so'rabdi. Bunda nima qilamiz? Orasidagi masofani bir xil x deymiz. Borishda V oqim, ya'ni V oqim tezligi V K, ya'ni V Y mi plus V A qancha vaqtda boribdi? Demak, 2 vaqtda boribdi. Xuddi shu masofani qaytishda V Y dan ayriladi V A. Chunki qaytish bu. Shunda 5 vaqtda qaytibdi. Ikkalasini tenglasam 2 V Y plus 2 V A teng bo'lib qoladi 5 V Y minus 5 V A ga. Endi V A bu yoqqa o'tsa 7 V A bo'ladi. Bu yoqqa o'tsa 3 V Y bo'ladi. Bizga V Y taqsim V A ni so'rabdi. Bu 7 taqsim 3 bo'lib qoladi. Javobimiz D javob bo'lib qoladi. Endi keyingisi. Turg'un suvga nisbatan tezligi V1 va V2 bo'lgan suzuvchilar rasmda ko'rsatilgandek oqim tezligi VA bo'lgan daryoni suzishni boshlaydilar debdi. Shunga ko'ra suzuvchi qarama-qarshi qirg'oqdan bir-biridan necha metr masofada daryoni suzib chiqadi deydi. Xo'p, nima qilamiz? Bu masalada demak, mana hozir
ishlaymiz. Muammo narsa emas. Demak, birinchi qiladigan ishimiz mana shu ikkita tezlikning V1 bilan V2 ning x, y tashkil etuvchilarini topib olishimiz kerakda. Mana shu x, y tashkil etuvchilarini topib olishimiz kerak. Shunda yozaman. V2 ning x tashkil etuvchisi nimaga teng bo'lib qoladi? 10 ko'paytirib kosinus 53 bo'lib qoladi-da. Kosinus 53 da 10 kosinus 53 gradus bo'lib qoladi. Uning qiymati nimaga teng bo'ladi desak, kosinus 53 da katta burchakda kichik 0,6 bo'ladidan 6 metr taqsim sekundga teng bo'lib qolar ekan. Buning tezligi 6 ekan bu tomonga. Endi vertikalni tashkil etuvchisi nimaga teng bo'ladi? V2 ga. V2 ning y tashkil etuvchisi 10 sinus 53 bo'lib qoladi-da. Uning qiymati 8 metr taqsim sekundga teng bo'lib qoladi. Uning vertikalni tezligi 8 metr taqsim sekund. Endi buning gorizontalni tezligi 8 bo'ladi, chunki 37 bo'lganligi uchun vertikalni tezligi 6 bo'ladi. Endi shunda nima qilamiz men? Men T1 birinchi jism kesib o'tish vaqtini topaman. Birinchi 120 metr kenglikdagini 6 tezlik bilan 20 sekundda kesib o'tar ekan. 20 sekundda. Endi T ikkinchisini topaman. 120 metr masofani 8 tezlik bilan qancha vaqtda kesib o'tadi? 15 sekundda kesib o'tadi. Ikkitasini ham topib oldim. Endi mana bu birinchisi uchun qarayman. Birinchisi L nuqtadan qancha nariga borishi S1. Shuni ko'radigan bo'lsam, V oqim tezligi 3. Endi men V1 ning gorizontal tashkil etuvchisi 8. 8 dan ayiraman 3 ni, chunki qarama-qarshi bir-biriga. Shunda 8 dan ayiraman 3 ni, ko'paytiraman. Necha sekundda o'tdi birinchisi? 20 ga. Ya'ni 5. 100 metr nariga borar ekan. Endi S2 ni topaman. Endi bunga qo'shaman. Gorizontal 2 ning gorizontal tashkil etuvchisi 6. 6 ga oqim tezligini qo'shaman 3 ni. Va ko'paytiraman nechiga? 15 ga. Chunki 15 sekundda nariga borgan u. 15 sekundda qancha nariga suzdirib ketadi? Hisoblasam 9 ko'paytiruv 15 bo'ladi. 45 ko'paytiruv 3. 135 metr. Endi jami S ikkalasining umumiy orasidagi masofa qancha metrga qo'shilib borib ketadi desak, 235 metrga suzdirib ketar ekan. Ikkalasi 235 metr oraliqda chiqar ekan. Javobimiz mana shu bo'ladi. Demak, 15-savolda suvga nisbatan tezligi 5 metr taqsim sekund bo'lgan suzuvchi oqim 3 bo'lgan daryoda K dan L ga va L dan M gacha suzadi debdi. Agar LM xo'p, KL, LM 160 metr bo'lsa, suzuvchi K dan M nuqtagacha qancha vaqtda boradi debdi. Bu masalani nima qilamiz? Bu masalani men shunday dedimki, mana shunda suzuvchining yo'nalishi mana shunaqa bo'lgan, lekin u yuqoriga harakatlanish uchun yuqoriga harakatlanish kerak. To'g'rimi? Mana shu yuqoriga harakatlanish kerak. Gorizontal tashkil etuvchisi 3 bo'lgan. O'zi 5. Gorizontal tashkil 3. Gorizontal tashkil etuvchisi 3 bo'lmasa, oqim uni bu yoqqa suzdirib ketadi. U to'g'ri u yoqqa borish kerak. Demak, gorizontal tashkil etuvchisi bilan oqim tezligi bir-birini kompensatsiyalab yo'q qilib, 0 qilib, to'g'ri yuqoriga qarab harakatlanish kerak. Shuning uchun uning gorizontal tashkil etuvchisi 3 dedim va vertikal tashkil etuvchisi 4 bo'lib qoladi Pifagor qiymatiga binoan. Shunda u necha sekundda bosadi? 4 tezlik bilan 120 metr masofani T1 deyman. Ular orasida 160 metr masofani 4 tezlik bilan 20 sekundda bosadi. Endi T2 u sraz buriladi bu tomonga qarab. O'zini tezligi 5 edi, oqim tezligi 3. Jami 8 tezlik bilan metr taqsim sekund tezlik bilan 8 tezlik bilan 160 ni 8 tezlik bilan o'tadi. Ya'ni mana bu 40 sekund ekan, uzr, 40 sekund. Mana bu endi 20 sekund. Jami qo'shadigan bo'lsak, 60 sekundda o'tar ekan. Javobimiz D javob bo'lib qolar ekan. 60 sekund harakatlangan bo'lar ekan. Demak, 16-turg'un
Suvga nisbatan tezligi v bo'lgan suzuvchi rasmda ko'rsatilgandek oqim tezligi va bo'lgan daryoni suzishni boshlaydi debdi. Daryoda suzish boshlaydi. Shunga ko'ra suzuvchi qarama-qarshi qirg'oqdagi B dan necha d masofada daryoni kechib o'tadi debdi. B dan necha d masofada daryoni kesib o'tadi debdi. Endi bizga mana shu burchakni topib olishim kerak alfani. Alfa burchagini qanday topaman? Bunda tangens alfa tangens alfa demasam ham bo'lar ekan. Mana bu 5 bo'lsa, bu 3 bo'lsa, mana bu 13 d ga teng bo'ladi. Pifagorga qiymatiga. Shunda men sinus alfani topaman. Sinus alfani qarshidagi katetning gipotenuzaga nisbati 12 taqsim 13 ga teng bo'ladi. Kosinus alfam 5 taqsim 13 ga teng bo'ladi. Endi men oqim tezligi v. Buning xo'p. Demak v ekan, buniki ham v ekan. Endi nima qilamiz? Demak, men uning vertikalni tashkil etuvchisini topaman. Vertikalni tashkil etuvchisini v1 deyman shuni. Vertikalni tashkil etuvchisini v ko'paytiruv kosinus alfa bo'ladi. Kosinus alfa 12 taqsim 5 taqsim 13. 5 taqsim 13. 13 tezlik bilan o'tar ekan. Endi shu 5d masofani qancha vaqtda o'tadi? T deyman. 5d ni bo'laman v ko'paytiruv 5 taqsim 13 ga. Shunda hisoblasam 5 lar qisqarib 13d taqsim v vaqtda o'tar ekan narigi tarafga. Endi u shu vaqtda bu tarafga ham suzadi. Qancha masofaga suzadi? Mana bu tarafga qarab suzadi-da u. Chunki qanday v natijaviy tezlik bilan x o'qi bo'yicha. V dan ayiraman 12 taqsim 13 v ni. Shunda v taqsim 13 tezlik bilan mana bu taraf gorizontal harakatlangan. Endi qancha nariga boradi desak, hisoblaymiz. Qancha? Ya'ni L masofani v taqsim 13 tezlik bilan 13d taqsim v vaqtda harakatlangan. V lar qisqaradida, 13 lar qisqaradida d masofaga surilar ekan. Ya'ni 1d masofaga surilar ekan. Javobimiz A bo'lib qoladi.